Biz viloyatlarga chiqqanimizda endi bitta tomoni bor edi. Bizlarga oson edi. Lekin bitta miniaturani hamma ijrochilari bir guruhga bo'lib chiqishimiz kamdan-kam bo'lgan. Masalan, Ergashakat studiyada ishlardi. U kishining ayollari studiyada ishlardi. Biz teatrda masalan Abduxoliq Mamarasulov, Ravshan Solihov, Husan Musaboyev, bular boshqa joyda. Hammamiz ishimiz bor edi. Men teatrdaman. Hammamiz vaqtimiz, soatimiz bor boshqa joyda. Repetitsiya soat 12 dan yoki kechqurun bo'ladi, kunduz kuni spektakli bor. Shuning uchun har kuni ishdan ruxsat so'rab ketirish bo'lmaydi. Bir bayram paytlarida duch kelib qolsak, har bittamizni o'zimiz bir soat, yarim soat gapirib tomoshabinni ushlab turish qudratiga ega bo'lgan aktyorlarimiz bor edi. Inson kerak bo'lsa baxtli inson. San'atkor qattadir, kerak bo'lsa zaruriyat bo'lganda san'atkorni kerak bo'ladigan san'atkor emas. Har doim kerak bo'ladigan san'atkorni peshanasidan bo'ldim endi. Olasizmi? Rahmat. Ya o'ylang, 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 o'ylang. O'ylab ko'rdim. Yana bir o'ylang. Rahmat dedim-u. O'ylang deyapman. Rahmat. Yana bir bor. Yana bir o'ylang. Rahmat. Kiring, kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Chaqirtirgan ekansiz. Xo'sh, mashina kerakmi? Qanaqa mashina? Mashinada? Ay, kim tikadigan mashina emas endi, oyoq mashina emas. Mashinada, mashinada. Albatta kerak, navbatda turmanim. Ha, to'xtasangiz, qovurmay navbatda gapirasiz. O'zi mashina kerakmi, olasizmi? Albatta olaman, nech pul turadi? Pulga borib kelingmi? Voy, tavba qildi. Nima uchun qovurqasiz? Ya ot ko'rmagan meni o'ldiradigan gap bor. To'xtang endi. O'zim borib ko'rib keldim. Xo'sh. Mana shunaqa mashina. Rahmat.